Videoga olyapman. Mana Komil aka bosh oshpazlikda. To'g'ridan to'g'ri efirga olinmayapti bu. Prямой efir deyiladi buni. Ha. Mana mana. Tayyorlashni ko'ryapsizlarmi? Bu уже borib столовой ochish niyatda, ya. Shashlik kanallari bilan как bo'ladi. Mana, Bozor yangi quriladi deyapti. ha, mana. Yordamchisi men. Yordamchisi faqat ular tayyorlash bilan ovora. Sanab turg'in. Ha. Keyin mana bu yoqda ham prямой efirda anavlar bilan yuribdi. Sen aytdim o'tib tushmagin deb. Oradan bir jil o'tgan bilindi. Mana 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 birov Sho'tirish, sho'tirish. Ha. Короче, to'g'risini aytsam, Qo'rqib ham qoldi. va o'zgarish yo'q shu. Ozish bor sali. Endi chekkarasida rasm bor, bilasizmi? Bosib qo'ydi. Ha, mana tepadagimi? Yo'q, Ha, past. Ha. Ana shuni bir bosib qo'yadi. Mana bir bosdim. Yerlardan tushiringdimi? Mana Nima? rasmga o'xshasinmi? Mana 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 mana. Daraxt ko'rinmaydi. Mana. Sho'tirishmi o'zi? O'zgarish yo'q. Mana olib qo'yyapti rasmlarga. Mana. Meni qo'y endi shu kamerasi shu bilsalaringiz. Yil aka man daraxtga o'tgan yil chiquvdi. Ha, yana chiqaman deb niyat qilyapti. Kuch ko'payib ketdi, tamam, daraxt olib ketaman tamam. Ha. Odilga qarab turguvchi. Odil o'zi ham tayyorlayapti. Shashmang, olib turing abi. Shu tayyorladim deb. O'zim chaqiraman deyapti. Ob-havoga gap yo'q. Bugungi chisloni bilsalaringiz. Ayni gullagan payt. 27. Bugun Perchatkani to'g'ri olib ketganman. Bilmaysizlar-da, men o'zim har kuni shashlikka chiqaman, bilasizlar. Siz olib kelmagansiz-ku. Kim olib keldi? Shuni ham yangi kallasiga kelib qo'yaman. So'rachi, kimning kallasiga kiygan narsani Odil kimlar anavi qilgan? Mana Komil aka aytsin agar anavi. Bo'ladimi? bo'ldi, 3-4 marta tushirdim, yetar.